konsert tashkilotchisi Abdushukur Islomovga qarsakilar. Keling, keling, Abdushukur, tortinmang. Mehnat qilgandagi qarsakni ham olish kerak. Muvat video haqida eshitganmisiz? Bu O'zbekiston mustaqilligiga erishgan ilk yillarda tashkil etilgan bo'lib, keyinchalik mamlakat shou biznesida gigant figuraga aylangan tadbirkorlik muassasasi edi. Biroq bundan 5-6 yil avval Muvat video bilan bo'lib o'tgan voqeani ko'pchilik yaxshi eslasa kerak. Ya'ni shou biznesda gullayotgan muassasa osmonida qora bulutlar paydo bo'ladi va uning rahbari Abdushukur Islomov iqtisodiy jinoyatchilikda ayblanib, mol-mulklari musodara qilinadi. Uzoq yillik qamoq jazosiga hukm qilinadi. Bu ham yetmaganidek, Abdushukur Islomovning ikki akasi ham qamoqqa tashlanadi. Haqiqatan ham ular iqtisodiy jinoyatchilikka qo'l urganmidi? Yoki Gulnora Karimova, Rustam Madumarov va Ozodbek Nazarbekovning Muvat video ishida qo'li bormidi? Shaxslar va manfaatlar to'qnashuvi qurboni bo'lgan bu oila tahririyatimiz mehmoni. Ularning o'z aytar gaplari va e'tirozlari bor. Biz ularga quloq tutdik. Tergov boshlangandan keyin bizni 3 kun 4 kundan keyin telefon qilib o'sha Yakkasaroyga departamentga telefon qilsak, aka dedi, sizni dedi, delizi dedi. Toshkent shahar prokuraturasiga chaqirib olishdi dedi. Kim desa, Mirag'lan Mirzayev qo'li bilan ketdi dedi. O'sha paytda zamestitel prokurorida. Keyin Xuramov Ulug'bek degan genprokurorda nazorat anaqasidami degan kim, o'shani qo'li bilan keldi. Hammasini delani birlashtiring. Muvat Media Plus, Muvat Video korxonasini dedi, birlashtirib bitta dela qilib dedi, Toshkent shaharga berilsin degan Xuramovni qo'li bilan, Ulug'bek akaning qo'li bilan keldi. Men o'shanda ko'rdimda, shunda hayron qoldim. O'shanda keyin bizni korrupsiya deyilgan emas, odam o'ldirgan, yomasam boshqa anaqalar bilan alohida masalalar bo'yicha, alohida masalalar bo'yicha bo'limga beryapti. Men hayron qoldim, borsang shunaqa bo'lim. U yerda kapitan Vohidni Baxtiyorga beryapti. Bu akasi oldindan buyurtmalarni tergov qiladigan bola ekan. Men bilishimcha endi meni ham o'zimga yarasha tanish bilishlarim bor. Aka dedi, bu dedi faqat dedi MXHni dedi topshirig'ini bajarib dedi, shunaqa shu banklar bormi, katta-katta anaqalar bormi dedi. Pul katta pul aylanadigan joyda dedi, buniga beradi dedi. Keyin holimiz voy bo'ldi, shu odamni keyin endi ochig'ini aytganda shu odamga men yo'l topdim. O'q topdimda chiqdim. Shu o'sha paytda O'zbekiston restoranida qanaqadir kimdir tadbir bo'layotgan ekan, o'sha paytda aytdiki, aka o'sha yerga keling, o'sha yerda dedi, hozir sizni kutyapti Baxtiyorda. Bu oradan 3-4 kun o'tgandan keyin uni dela unga qo'liga tushgandan keyin bordimda bir chekiga oldi meni, oldida sizmi dedi, Abdushukur dedi. Ha. Aka dedi, men Baxtiyorman dedi. Yo, tushundim dedi. Aka dedi, xolis voy dedi. Dedim, lekin sabab dedim. Bizda dedim, qanaqa jinoyat bo'lishi mumkin dedim. Tadbirkor bo'lsam men dedim, faqat konsert qilsam dedim. Mayli disk sotaman, kasetalar magazinlar. Faqat nima dedi desam, aka dedi, tepadan dedi, buyruq kelgan dedi, sizga dedi. Mol mulkingizni olish sizni qamash dedi. Mana shunday ko'rsatdi menga. Qamash degandan keyin men o'zimni ushladimda, aytdikim, sabab desa menga keyin aytdiki, aka dedi, buni dedi, sir anaqasini hech kimga aytmang dedi. Men sizga paloncha oilamdan kelib menga iltimos qilganligi uchun, sizni yaxshi odam, shuncha yildan beri tadbirkor faoliyat, menga yaxshilik ko'plab anaq qilgan deb o'rtog'im, yaqin o'rtog'im chiqqanligi uchun sizga aytib beraman, lekin bu informatsiyani aytmang dedi. MXHni kattasi turibdi dedi. Shuhrat G'ulomov o'sha paytda anaqasini aytdi. Aytgandan keyin men aytdimki, bu dedim, tergov bo'lmasdan, boshqa bo'lmasdan qanaqasi kelsam, aka dedi, sizni dedi, uje dedi, anaqangiz hal bo'lgan dedi, taqdiringiz. Taqdiringiz hal bo'lgan degani kamida dedi 15 yil dedi. Nima sababdan dedim, 15 yil dedim.
Menga shunda ochiq aytdi. Mol-mulkingizni olamiz dedi. Keyin aka dedim, mana dedim, aka-ukalar bormiz bu yerda desam, aka-ukalaringizni dedi, podvapros, hali gaplashamiz siz bilan dedi. Degandan keyin bo'ldi dedim. Shun bilan tergovga keldik, tergovda vapshi o'zgargan. Qarang, Allohning bir anaqasi bilan mehribonligi bilan bizga tekshiruvga taftish o'tkazish uchun mani qo'shnimi qizini jo'natyapti. Bir devor qo'shnimi qizini taftish o'tkazish uchun kelyapti. Muxlisa familiyasi Umarova. Ya'ni u prokuror tizimida ishlagan. Yo'q, prokuror tizimida emas, prokuror bularga nalogoidan. Ha, jalb qiladi. Soliqchi. Soliqchi. Jalb qiladi, taftish o'tish uchun soliq inspeksiyasidan kelyapti. Ikkita odam kelyapti, kelasan. Bir devor qo'shningiz. Bir devor qo'shning. Endi bu narsani sirat-varini men ochiq aytdan aytaman. Har birta qilingan harakatlarda men buni aytib turardim. Baxtiyor chaqirib topasan. Nima bo'lsa ham topasan. Ha, bundada yo'q. Bularda chakana savdo. Ha, muvat videoda konsert uyushtiryapti. Bular yedingni nalokda. Keyin bularda litsenziya bor. Litsenziya bo'lgandan keyin jamoaviy litsenziyada nalogini to'lab qo'yardingiz bo'ldi. Litsenziyasi bor, boshqa bo'lsa ham yo'q. Menga 243 qilib berasiz. Qanaqasiga 200, qanaqa 243? Legalizatsiya. Oxiri shu ayol bir kun kechasi soat 1-2lada xonalari chiqib aytadiki, Abdushkur, iltimos, tezda boring, uylarim paloncha joyda borib keling dedi. Soat 1lar bo'ldi. Borsam, Baxtiyor dotdi, to'ri Baxtiyor Vohid deb tergovchi aytyapti dedi. Siz 243 bilan men tezda yopishim kerak. Qattandir nimadir top bering. Desa, men hech narsa top bera olmayman. Yo'q narsa. Yo'q narsa. Bu faoliyati, bu yedingni, buni tekshirish oson. Yedingni nalog to'lagandan keyin pul tushdi, o'shandan to'lanadi. E'tiroz bo'lmaydi. E'tiroz bo'lmaydi. A bu deb chakana savdo. Chakana savdoda qancha sotilgan bo'lsa, o'sha anaqasini qilib beradi. Degandan keyin yo'q, tekshirib ko'ring dedi. Men oldim kelyapti. Menga aytyaptiki, Abdushkur, bir narsa qilib topinglar bu chuqurlashib bilib qolib ertaga boshqa odam tashamasin desam aytaman nima qilaman siz opa desam hech bo'lmasa o'tdan bitta kamomat topib dedik bir 50-60 millionni ko'rsataylik deyapti. Nimaga menga nisbatan bo'ladi unda desam yo'q topinglik dedi. Ko'zi ojizlarga ham mehribonlik ularga berardik-ku. O'sha biletni dedim olib dedim nalog to'lamagan qilsangiz bo'ladimi desam ha bo'ladi dedim. O'zi dedim noqonuniy bilasiz-ku dedim. Sen ha dedi. Keyin spisat qilinmagan o'sha biletlardan dedim soliq to'lanmagan qiling dedim. Boshqa dedim bir ikkini o'zim ko'rsatyapman. Ular ham aytadiki shunaqa qilsak bo'ladi dedi. Ozgina joylarda dedi soliq topshirmagan keyin dedi topshirilmagan pullarni hisoblab dedi. Anaqa qilib ozgina 56 million ko'rsatdi. Ko'rsatgan ekan bu oz debdi. Nima bu menga debdi bir milliard chiqarmaysiz degan ekan milliard narsa yo'q. Abarot bor lekin milliard degan narsa yo'q. Degandan keyin soliqdan keyin 56 million bizga soliq to'lanmagan. Ya'ni siz boshi bir ko'chaga kirib qolganingizni tushungansiz. Shundan keyin o'zingiz taklif bergansiz. Mana shunday qilib ayib qo'yishinglar mumkin deb. Muxlisa qiz aytdiki, aka dedi, menga juda qattiq dedi, ta'zim o'tkazyapti. Bosim bo'lyapti. Bosim bo'lyapti dedi, MXQdan xodimlardan keldi dedi, men bilan suhbat o'tkazdi dedi. Yaqinlashib aloqa qilma. Suhbat o'tkazma, birortasini sezadigan bo'lsa, seni ham qamaymiz degan ta'ziqlar o'tkazdi. Aka, o'shaning uchun men ham qo'rqib dotdim, hozir bir hech kim kelmadim orqasidan. Xo'jayinlar bilan borganimizda xo'jayinlar ham tasdiqlab beradi o'sha uchrashgan joylarimiz, boshqa aytganda hech kim yo'qmi, yo bu yoqlarga qarab kelib gaplashib boshqa qilgandan keyin Abdushkur dedi, "Vapshi" dedi, kategorichki kundan-kunga olov dedi, yonib ketyapti, yonyapti dedi. Sizni taraf anaqangiz dedi, bo'ldi. Menimcha dedi, ertangida dedi, taftishni to'xtatasiz, o'sha joydan qanaqa to'xtatasiz, hali dedim taftish tugagan yo'lsam, o'sha joyini dedi, 56 million chiqqan boshqa joylarni to'xtating, men qamoq qolishim kerak degan maqsadni gapiribdi. Mana. Men ungacha tergovga qatnamayman. Tergovga aprel oyida ponga tartadim, may oylarda qatnadim, may oyida ham ponga qatnadimda tergovda. Endi u oddiy qilib so'z qilganda, "Mana bu summa qayerdan keldi? Bu summa qanaqa?" Shunaqa narsalarga mening ichimdagi hammasiga javob bera olmanki, qamashga buyruq kelgandan keyin bu odam tipirchilab qolgan. 2-3 marta borgandan keyin unga telefon qildi, shu koridorda yuribdi-da,
Men bu yetişimi yaptı. Bunu kanak kılaman, bunu kanak kılaman. Kim bilen de maslakallaşı attı diye o şakonada. Etkenden ki, hake dedim, şu yetilip menesem, bugün ucu çıkmayasız dedi. O 8. de mi, 6. de? 8. 8. yönü. 8. yönde, beni çakırdı da, hake çakırdı. 2012. Ha, 2012. Bitti narsa oldu ki, ben hakikaten çıkıp etmekçi buldum. Böyle. O'zbekistondan chiqib ketmoqchi bo'ldim-da, faqat men jigarlarimni o'yladim, akalarimni. Keyin undan tashqari menga Vohid deb aytganki, "Sen dedi, chiqsang dedi, o'g'ling bor ikkita dedi. Xotining bor dedi. Bola-chaqang bor dedi. Akalaring bolalari bor dedi. Biz dedi, ularni olib kirib dedi. Qiynoqqa solgandan keyin qattan ketasan dedi. O'shaning uchun o'sha boshini aytdi. Qochishga dedi, hech qancha niyat qilmang dedi. Xayolingizga kelmasin. Xayolingizga kelmasin dedi. Nimaga desiz dedi? Siz dedi qochib dedi bugun hamma oilalarni qochib ketmaysizlar. Sizlarni uji dedi, men dedi birinchi kundan dedi delani olgan kunimdan dedi hamma tamojni chegaragalarga dedi xat berib qo'yganman dedi. Chiqish chiqmaslik uchun. Shundan keyin men keyin xolim voy degandan keyin meniki qaysa nimaga asoslanib olyapsiz desam 243 deyapti. 243 bu legallashtirish. Qonunda jinoyat kodeksini 243-chi modda u legallashtirish. Bitta legallashtirsam 189 dedi. 189 dedim. Narushenie prava torguli. Qaysi narushenasi bor desam, o'sha biletlar dedi, kamomat dedi. O'sha 900 mingga yaqin, 800 ming. Ha, u biletlar hali konsert tugadi. Mana hozir tekshiringlar dedim. Taftish o'tkazinglar dedim. Taftish o'tkazgan o'sha paytda qarasa hammasi to'g'ri chiqqan. Biz prikod qilib bo'lganmiz u. O'sha olib kelgan biletlarni keyin sotuvchilarda bo'lgan biletlarni hammasini sotirib, realizatsiya qilib, boshqa qilib chiqarganmiz. Vaholanki o'sha paytda 302 million bilet qolib ketdi. Yoqishga biz shoshilmadikda olib qo'ydik. Ertaga mabodo yana o'sha oldingi konsertlarimizdan anaqa qilib qo'ymasin deb turib, vijdok sifatida ashyoviy dalil hisobida olib qo'ydik biletlarni. Keyin prokuror anaqa qilib telefon qilib muxlisaga o'sha nimaga nalogidagi qizga shuncha ostatka bilet qoldi deyapti. Shuncha anaqa qilishibdi. 2.5 milliardga yaqin pul prikhod qilibdi-da, yana bir 300 milliondan oshiq pul anaqa bilet qolgan desa, ha, qolgan deb. Olib kelmanga dedi. Keyin mashinada borib olib kelishdi. Borib olib keldi. Vaholanki dokumentlarni ham olayotganda o'sha taftish o'tkazish uchun dokumentlar. Bizda oldin taftish o'tkazdi bir oycha. Keyin oxiri o'sha muxlis shinasa yo'q deyorgandan, oxiri buyoqqa olib kelgan. O'sha akt qilmasdan, buxgalterimni kursga qo'ymasdan, boshqa qilmasdan 3ta mashina, 2ta mashina odam kelib, hamma dokumentlarni mashinaga solib olib ketyapti. Ruxsat yo'q, masalan, hech qanaqa yo'q, akt yo'q. Keyin buxgalterni chaqiryapti, mana dokumentlarni olib kelsin, nimaga desa, biz shotda qilamiz endi dedi. Bir oy o'tib bo'lgandan keyin shotda qilamiz. Tamishni muxlis aytganda, menda hech narsa yo'q degandan keyin shu o'shandan keyin meni 243 bilan 189, 184 bilan qamoqqa olish chorasini qo'llashdi. O'shandan keyin ish boshlandi. Siz qamoqqa kirganingizdan keyin ikki akangizni qanaqa ayblab qo'ydingiz? Ularda demak bittasini omborchi, bittasini kassir qilib. Kassir qilib ularni anaqa qilishdi-da, lekin ularni birinchi faoliyatga hech qanaqa dalildor emas deb boshqa qildi-da, lekin o'sha kunlari tekshiruv paytida bulardan akt anaqa tushuntirish xati olganligining sababli bularni ham qo'shib jinoyatni uyushgan guruh qilganga o'xshatib qildi, bo'rtirib anaqa qilib. Keyin meni turmaga olib kelgandan keyin o'tda o'sha MXQ xodimidan birinchi Botir aka degan birinchi zam bo'lardi. Meni chaqirdi, aytdiki nima qilib qo'yding dedi. Ukam dedi. Men shunaqan san. Bo'ldi, hozir hammasini sayra berasan dedi. Dedi, nima deganingiz sayra beraman, nima qilman san? Bor narsani gapirasan dedi. Keyin Oper Davron degan bolani chaqirdi, ko'zi kattagina, juda qo'rqinchli odam ekan. Shuna chaqirib aytdiki, san dedi, mashina bilan o'zingiz shug'ullanasan dedi. Bugundan boshlab dedi. Ikkita odam, uchta odamga tashlaysan dedi, laqmachilarga. Laqmach degan bu odamlarni sindirib o'ziga nisbatan kerak bo'lsa qarindosh urug' jigarbandiga nisbatan ko'rsatma olish. Ular majburan oldiradi. Keyin men aytamanki, hurmatli anaqa dedim, Botir akamni kim o'sha hurmatli nachalnik dedim, menda hech qanaqa yo'q, tadbirkor bo'lsam o'sha. Menga ko'p quloq insonlar, menga uje telefon qilishdi, bo'ldi, san dedim, o'sha yetib kelding dedi.
Tirik chiqaman desang dedi bo'ldi pashtdan. Keyin o'sha kuni ertasi kuni boshlandi. Ikkita laxmachi olib kirib ketdi, Shahob degan bilan Stas ertalab kecha urdi, qiynadi, azobladi. Juda qattiq hamma yog'im badanlarim qovurg'a boshqa qilib ketdi. Oxirgacha men anaqamgacha erkaklik anaqasigacha baklashkalar ilib qo'ydi, turbalarga ilib qo'yib urdi. Sabab nimadan deyman? Ko'rsat qattiq anaqa yana narsang bor. Sani yana dacheng bor ekan, qattadir. Yana qattadir uchastkang bor ekan. Yana qattadir biz Andijondan o'qib keldik, biz endi Andijonda qishloqdan oddiy qishloqdan chiqqan joyimiz o'sha qishloqlargacha borib so'rashtiribdi, qanaqa nimalari bor deb. Mana bunaqa joylaring bor ekan, shu yana kimlargadir anaqa magazinlar ochib bergan ekansan. Gapir, o'zing gapir, biz dedi qidirib topganimizcha o'zing gapir deb dedi. Menda hech narsa yo'q deb. Urdi, urdi, oxiri sulaytirib qana qilib qo'ygandan keyin olib kirib oy og'imdan osiltirib olib tutashadi. Keyin sanchasidan doktorlar keldi, bu o'lib qoladi ertaga dedi. Jigari uje ezilgan, boshqa bo'lgan. Degandan keyin sanchasiga yotqizishdi. Sanchasdan chiqqandan keyin yana boshlandi. Menga dedi, kim bo'lsa dedi, ikkita odam berasan. O'sha yuqori turuvchi organlardan, hokimiyatdan, yo bo'lmasa tanish bilishdan. Sani o'zingni degan, sani himoya qilib yuradigan hech kim bo'lsa, MHQdanmi? Yo bo'lmasa dedi, nalog uydanmi dedi, baribir odaming bor dedi. Shuncha darajadagi chiqishmi o't videoni? Necha yildan beri ishlashing? Bekorga emas dedi. Shuning uchun sen berasan menga dedi. Deganda ekan, ko'rsatma berasan ushlarga dedi. Men aytaman, Xudo haqqi, hech kimga hali men hech kim bir so'm berib anaqa qilgan emasman. Lekin bizda mana bunaqa bo'lgan. Lekin to'g'risini aytsam, o'sha paytlarda uje miyamga nima kelishini bilmayapman-da. Qaysimga, kimga? Bo'lmagan voqeani men o'zimdan o'zim to'qiya olmayman-ku. Yo'q deb turardim. Oxiri keyin oxilib sovigandan keyin mana 3 oy na advokat na uydagilardan anaqa kirmadi. 3 oygacha men o'tirdim. Nima bo'layapti keyin? Keyin sanchasda yotdim 1 oy, o'zimga kelib dichena qilib o'zim qovurgandan keyin 3 oydan keyin advokatim kirib keldi. Advokatim kirib keldi, Omonov Tosh Toshmurod. Bu davlat tomonidan berilgan. Yo'q, yo'q, yo'q. O'zimiz akam o'sha paytda olgan tanishlarim orqali shu Toshmurodga kirib, Abdushkur, nima bu aqlli bo'lsa, mashinaqa qilsa, bo'ldi, yozing hamma narsasini. Bo'lgan voqeani degandan keyin men yozdim, hech qanaqa o'zgarish bo'lmadi. Keyin oxir advokatim aytdiki, Abdushkur dedi, kimni shunchalik dedi, mashinaqa desam, ha dedi. Bo'ldi, hammasi dedi, Gulnora Karimovaga taqalyapti ekan. U yoqdan dedi, juda katta kuch dedi. Juda katta dedi. Bu dedi, daraja dedi, o'sha birinchi zam dedi, darajasida dedi. MHQning birinchi zami, o'sha G'ulomov Shuhratni anaqasi bilan, buyrug'i bilan bo'layotganini sezdim, bildim ham dedi. Shundan keyin kim meni chaqirishdi, anaqaga tergovga chaqirgandan keyin dedi. Aytasanmi endi o'zingga dedi. Dedi, nimani aytaman desam, 3 oy dedi, burningga suv kirmadimi dedi, G'ulo anaqa. Baxtiyor voqidim. Yo'q, aka dedim. Menga dedim, suv kirish emas dedim. Bu yerda dedim, vijdonam dedim. Nima bo'lishi mumkin dedim, menda. Tadbirkorlik faoliyatidan boshqa nima bo'lish? 122 ta odam ishlatganman dedim. Har yili dedim, kami dedim, 1.5 milliarddan dedim, pul nalog solig'ini to'lagan bo'lsam dedim. Bizda nima bo'lishi mumkin bo'lsa, biz men dedim, terrorist bo'lmasam dedim. Anaqa konstitutsiyaga qarshi chiqmagan bo'lsam dedim. Aruja sotmagan bo'lsam dedim. Narkotik sotmagan bo'lsam nima bo'lishi mumkin desa, sen dedi, nimaga o'sha paytda aytgan narsasini qilmading dedi menga. Nimani desam keyin bildim. Osha aytilgan so'z senga berilgan takliflarni bajarmagan ekansan. Ozodbek Nazarbekov loyihasini berish. Ha, keyin tadbir anaqa palatani yopish, O'zbekiston huquqiylar palatani yopish, ularga o'tkazib berish, shularni sen qilmagan. Eng keyin okallamga keldiki, aznacha men o'zim yetib kelman degandek bildim. Xulosa qildim. Xulosa qildim. Abdurahmon aka sizda qanaqa bo'ldi? Abdushukur aka qamoqqa olingandan keyin siz qay tartibda qamoqqa olindingiz? Meni ular sud zalidan olgan. Shu vaqtgacha qamoqqa. Shu vaqtgacha ukamni qamab qo'ygandan keyin ikkita advokat bor edi, yana bitta advokat oldik. Xullas buni oldiga kirishga harakat qildigancha hech qanday anaqa yo'q edi, yo'l yo'q edi, yopiq edi hamma narsa. Keyin sudgacha tergovga qatnadim. Voqeani ochiqdan ochiq aytardi bizga. Bor budingni olaman, gado qilaman.
kimga ishonmasan. Yana bitta advokat olsan eshitdim. Amerikadan olib kelgan advokatni derdi. Endi insonning taqdiri shu bir mansabdor qo'lda qolgandan juda ham ana qilib ketardim o'sha vaqtda. Qonun yo'q edi endi do'g'ri. Har xil taqdirlarga uchradi. Oilamizdagi farzandlarimiz qattiq ishlaydi, o'rganishgan. Qizingni o'ylamaysanmi derdi. Tazyiqlar, ruhiy bosimlar. Endi biz masalan o'g'il bola bo'lsa ham unchalik chuqur ochmaymiz. Mana qiz farzandimga ana qilishardi ko'proq. Endi bir kun oxiri shu narsa tazyiqlardan ana qildimdi. Sabrim ham tugadi, to'g'risini aytsam. Har kuni kirsam bitta narsa aytib turardi. O'tdi, undan sen bor ekan, undoq ekan, buni sen. Xullas, hamma narsani ular bilardi, orqamda silashib yurardi. Uyimiz ana stolimiz tepasidagi освещение kamerasi bor edi ular. Qachon chiqib ketaman, qachon kiraman, qayerga boraman, silashib ketib yurardim doim. Bu qamalgandan keyin. Bozor uchiga kirib ham bir oddigina produkt savdo qilsam ham oldin turishardi. Tartishganimdan shu yerga qo'shib ketaman. Ana aka, bularni men kelganimda aytdikida, aken dedi, cheris chur dedi, ko'p joylarga qatnayapti dedi. Aytib qo'y dedi. Qatnamasin dedi. Odammi kimmidir deb qul bizaga dedi. Anaqa qilyapti dedi. Jo'natyapti dedi. Kim tanishimlarni qo'shyapti dedi. Akeni ham kerak bo'lsa qamayman dedi. Topganman men akenga ham. Ultimatum anaqalar. Kapraman. Kapraman. Kapramatlar topganman. Ko'rchasi bor dedi. O'shaning uchun akam ko'proq bu akam ko'proq jon kuyladi. U Abdusalom aka ham sal bosiq o'ziga yarasha anaqa ularni eshitgan odam bo'lganligi uchun uncha anaqa qilmasdi. Haqiqat yo'q baribir. Ko'p joylarda ko'rganman. Mana palonchi pistonchi qamalib ketdi. Nimaga yuvrasan deb bunga aytgan ekan, "Ha, yo'q, haqiqat bo'lish kerak-ku. Nimaga o'zingizni nima qilamiz biz?" degan savollarni ko'proq bergan. O'shanda ham vohidib aytganki, "Akinga yetib qo'y. Sen bu akin olgan Omonov Toshmurod advokat juda ham aqlli inson, o'ziga yarasha o'zining mutaxassisi, juda ham yurist advokat, juda ham grammatli odam. Har bitta ishi mana mamitta mana bunaqa narsalari bor degan ma'noda har bitta ularning anaqasini qilingan harakati, xatti-harakati, yo'masam noto'g'ri noqonuniy ishlarni qilayotganini menga aytib berardi. Mamitta noqonuniy qildi. Mamitta hech qanaqa yo'q. O'sha odamni olib tashlaysanlar dedi. Menga aytdi, shu odamni dedi, advokatlikdan atkas qilasan dedi, majbur bo'lib menga. Ana akam bordi, o'zlari kirganda ham uka dedi, atkas qilmagan dedi. Men aytdim, aka dedim, shu dedim, vohid deb aytyapti bu odamni dedim, hech qanaqa dedim ruxsat bermayapti desan, advokatni biz tanlaymiz. Uka, tergovchi tanlamaydi. Degan gapni qilgandan keyin men o'yladim, aka endi desam, xudo xolasa sud bo'ladi, qonuniy bo'ladi hamma narsa. Uka, unaqa qilma, mana advokat Toshmurodga aytyaptilar, hammasi bu yerda hech qanaqa hech narsa yo'q, qamal olmaydi degan maqsadda qilgandan keyin o'tdi 3 ta tergovchi o'sha vohid deb to'ldi degan anu Abdurashid Bomavrodov. Bizani qo'limizda, aka uje kerak bo'lsa o'sha akangizni ham dedi. Ertangini qamab qo'yamiz dedi. Degandan keyin men akamga iltimos qildim. O'sha dedim, advokatni dedim, olinglar, olib tashlanglar, bizning ishda ishtirok etmasin dedi. Sabab nima dedi? Dedi, bilmayman, bular shu advokat tergov qotganda meni har bittasini mana to'g'ri savol berardi menga. O'sha savolga to'g'ri javob berardim, qandoq bo'ladi. Lekin ular ilmoqqa qilinadigan savollar bersa, menga aytadi, to'xtab turing, bu yerda bunaqa faoliyat bo'lgan, qanaqasiga bunaqa savol beryapsiz deb u ana qilardi. O'shaning uchun u juda ham grammatli bo'lganligi uchun bundan hayiqdimi, boshqa qildimi, yo'masam o'sha oshkoralikdan qo'rqdimi, bular mendan o'sha bunaqani olib tashlashini juda talab qildi. Qilgandan keyin yo'q degandan keyin hamma narsa yana Baxtiyor ozgina yumshab turdi. Lekin hamma yo'q, bosim kuchaydi. Keyin har bitta sani dedi, olib kelaman dedi. Tergov qilaman dedi. Bir soatdan keyin men dedim, olib borib topshiraman dedi, MXQga dedi.
Keyin kimga desam, Hamza mendan so'rab olib ketadi dedi. Hamza hozir ishdan ketganmi bilmayman, hozir bormi yo'q. Lekin yana davlat ishida ishlayapti shu Hamza degan bola. Sud bo'ldi. Sudda qanaqa qilib sizga nima ayblov qo'yishdi? Abdurahmon aka. Menga sud jarayonida o'zim ham aybsizligimni isbotlash uchun bir qancha vajlar keltirganman. Men oddiy ta'sischiman xolos. Kelo firmada ham, lekin ta'sischiman u firmada ham ulushim kichkina, bu firmada ham ulushim kichkina. 8% dan ulushim bor edi xolos. Keyin men sudda ham aytolmayman. Menga nima qo'yibsizlar? Mana nima qandoq ayb. Uyushgan jinoiy guruhga qo'shdinglar meni. Men masalan hech kim emasmanki, meni biror joyda bir imzoyim bormi? Biror bir muhim hujjatga qo'l qo'yganman, qo'ymaganman. Meni kassir qilib ular reformat qilishdi. Jinoiy guruhga qo'shib, kassir qilib ta'sischi bo'lganman xolos. Endi menga nisbatan, men o'zim to'g'rimni aytadigan bo'lsam, menga nisbatan birorta bir jabrlanuvchining o'zi yo'q. Uni arizasi yo'q. Jinoyat kodeksining, O'zbekiston jinoyat kodeksini 179 u o'sha anaqa ham bor. 171 o'zgani mulkini anaqa qilib o'zlashtirish. Keyin 210 o'ta og'ir jinoyat. Bu pora olish. 178 valyutani o'zlashtirish. Bu eksportdan tushgan valyutani yashirish deydi, davlatdan yashirish. O'sha paytda 50%ga sotish majburiyati bo'lgan. O'shani yashirish degan. Lekin vaholanki bizda valyutani shotimiz bo'lgan bilan, lekin tushum bo'lmagan. Hech qanaqa eksport import qilmaganmiz. 178 u 12 yilgacha, 210 15 yilgacha. O'sha 15 yilgacha 210. Keyin o'tdi 243 qo'yibdi 8 yilgacha. 243 legallashtirish, noqonuniy anaqani legallashtirish, qonunni tus berish o'sha mol mulkka. Mol mulkka tus berish deganda biz faoliyat ko'rsatyapmiz-da, Xurshidbek. Shu 2006 yildan olganmiz edi, endi yog'ini men ana qilmadim. 2006 yildan 2012 yilgacha bo'lgan anaqani olyapman-da, 3.5 milliard aka-ukalar sof foyda olib anaqa nalichka chiqarganmiz anaqa bankdan. Dividend olganmiz. Sof. Dividendni ham 10%ini solig'ini to'lab chiqarasiz. Demoqchimanki, u solig'ni bir anaqa chastni anaqasidan tashqari o'sha nimasidan 1.5 milliardga yaqin pul anaqa to'lab kelganmiz soliq undan tashqari. Bizni chastni o'sha akam olgan bo'lsa dividend o'zlari 10% to'lardi, men olgan bo'lsam 10% to'lardim. Xuddi shunaqa dividend. Men aytamanki, shu qanaqasiga legallashtirish bizda qonuniy mana bankda qog'ozi bor. Bank qog'ozida yozib qo'yibdi shu 2006 yildan 2012 yilgacha sof foyda 1 milliard 600 million so'm sof olgan bo'lsa, hozirgi kunda o'sha narsalarni hammasini olib qo'yibdi, olib qo'ydi. Musodara bo'ldi. Musodara bo'ldi o'sha narsa. Hozir ko'chadamiz mana, ko'chada qolganmiz hozir. Ana sud bo'ldi, mol-mulklar hammasi musodara bo'lib ketdimi? Hammasi musodara bo'ldi. Bizdan olingan. Bizdan olingan, masalan, ofis binosi bor. Ofis binosini biz auksion orqali davlatdan pul ko'chirish yo'li bilan sotib olganmiz. 2006 yil. Lekin bizga jinoyat ishi qo'zg'atilgan 2008-2012 yillar. Faoliyatimizni tekshiryapti 2 yillik, 3 yillik. 2010-2012 yilni ko'taryapti xolos bular. Lekin 2006 yil olingan ofis binosini ham ular tortib olib qo'ygan. Ayblov e'lon qilmasdan. Aybi yo'q. Hali ayblov qo'yish kerakmi biror narsa? Ro'yxatga olib qo'yapti-da, ta'sirini. Shundan olgan. Atsenit qilmagan. Hech narsa atsenit qilinmagan mol-mulkimizda. 9 ta avtomobil olingan. Mebel sexi olingan. Yashab turgan uy joyimiz olingan, uchastkalar. Endi demoqchimanki, bitta uchastkada yashab turgan mana uchastkamni olib tashlagan. Farzandlarimiz nomiga olingan mashina, shuning nomiga afont qilingan degan vaj qo'yibdi. Uniki u voyaga yetgan odam, 24ga kirgan bola. Jiyanimiz nomida, jiyanimiz organizatsiya ishlaydi. Oddiy masterdi, Matizini ham tortib olishdi. Demoqchi aytmoqchi bo'lganimki, shu darajada bo'lib ketganki, biz hech narsa qila olmaganmiz. Islomlarda huquqimiz ham yo'q edi. Islomlarda nomida nima ayb bo'lsa, hammasini tortib olish komanda bo'lgan. Buyruq bo'lgan. Buyruq deganim biz endi oddiy nima desam bo'ladi? Andijon viloyatida Shahrixon tumanidan chiqqanmiz, oddiy qishloqdan chiqqanmiz, to'g'risi. O'qib, men akam ham u anaqada Nizomiyda tarix o'qituvchisi.
Bulayam anaqasida men ham anaqada Leningradda o'qib kelganman, boshqa shotga kelib ishni boshlaganmiz, boshqa ham o'zimizning bilimimiz, o'zimiz kuchimiz. Na bizada tog'omiz, na amakimiz, yo'q bo'lsa ham qarindoshimiz qanaqadir tepa o'rgilarda ishlamaydi. Bular bildiki, hamma joy bizada hech qanaqa yo'q. Tushunasizmi? O'shaning uchun boriki narsaga ular qovush solishdi. Boriki narsani olishdi. Sud bo'ldi, sizlarga sud qarori chiqdi. Menga 12 yil akalarimga 11 yildan 3ta ozodlikdan mahrum qilish bir oydan jazosi tayinlandi. 13ta statya bo'lyapti. Shuning uchun ozodlikdan mahrum etildi. Ha, savol tug'iladi o'shanda. 210 nima uchun? Men mansub mansabdor shaxs bo'lmasam. Endi siz o'ylang. 178 210 bular hammasi uyushtirilgan. 243 ham. Nimaga desiz? Shu narsalarni tortib olish uchun shunaqa narsa qo'ygan. Shukr aka, umumiy hisobda qancha qiymatdagi mol-mulklaringizni musodara qilish bor? Bir 3 milliondan oshiq dollar. 3 million 237 ming dollar. Manda hammasini aniq hisobi bor. 3 million dollar, 3 milliondan oshiq dollardan. Lekin bizaga ular qo'yayotgan summa, misol uchun, ularni hukmdagi, ayblovdagi, tergovdagi qo'yayotgan summa bu mifik, kosmetik ovozdi. U bizaga taalluqli joyi yo'q joylari ham bor. Masalan, bu jinoyat ishini ular qo'ptirib, katta narsani urdi degan maqsadda jinoyat kodeksi jinoyat ishini tomlarini 33ta qilib tashlagan. Agar birma-bir varolasiz, bitta bo'lgan narsani qaytaraveradi. Bitta voqeani qaytaraveradi. Palonchi undoq bo'lgan, ana qaytaraveradi. 2017 yili siz ozodlikka chiqib keldingiz. 16-nchi yil avgustda, sentyabr, 9-chi sentyabrda. Qanday ro'y berdi? Ha, bu qonunga o'zgartirishlar kiritildi. Prezident qarori bilan o'sha aniqiga nimaga JPK nima jinoyat kodeksini, O'zbekiston jinoyat kodeksini o'sha 210 ga, 211 larga o'zgartirishlar kiritilgandan keyin mas'ul mansabdor shaxslar olib tashlandi. Shundan keyin yozganimizdan keyin bizdan shu mas'ul mansabdor shaxslarni olib tashladi. Keyin ani valyutani olib tashlagandan keyin biz surokimiz qisqarib, keyin o'tirganimiz, men 4,5 yil o'tirdim. Akam 3 oymi shunaqa o'tirdi. 1 yil farqi bordi, 1 yildan kelib kelgan. Men tergovda paytimda 1 yil tergov bo'lib yurganimda, 1 yil 1 oy yurgandan keyin bularni sud zalidan olgan. O'shaning uchun muddalar qisqartirib, statyalarni olib tashlagandan keyin kiritildi. O'shanda ham 210 dikini 192 promtorga qilyapti. U majburlash degan anaqasi bor. Pora berishga majburlash degan bir anaqasi bor. Statya o'sha 200 anaqa. O'shani qo'yapti. Qanaqasiga pora berishga majburlar. Xuddi shu bilan qolyapti. Mana hozir ozodlikda chiqib keldingiz, yangitdan tadbirkorlik faoliyatini boshladingiz. Lekin sizga qo'yilgan ana shu o'tmishdagi turgan ayblov hamon shuligicha turibdi. Turibdi. Kimlarga murojaat qildingiz? 17 yili o'zim tadbirkorlik ishlarim bilan boshlashdi. Yana boshladim, ishladim, ana qildim. Keyin shu ishi yo'lida keyin yozishni boshladi akam bilan chaqirib. Aka, shunda qolaveramizmi? Ish bo'lmasa biz o'zimizni xalqni oldida o'zimizni yuzimizni yorug' qilaylik degan maqsadda kutdik. Yozdik. O'zbekiston bosh prokuraturasiga yozdik. U paytda Ixtiro Abdullayev bor edi. Unga 3-4 marta yozdik. Ular bizga anaqa yo'q, ko'rish uchun hech qanaqa vajlar yo'q. Yetarli anaqalar yo'q, vajlar yo'q deb qaytaraverdi. Xalq qabul anaqasi ochilgandi. Qabulxonalari ochilganda o'sha paytda prezident maslahatchisi Xudabergenov Tursunxon aka qabulida bo'ldik. O'sha paytda prokurorlar ham hamma sud anaqalari ham ishtirok etdi. Hammasi borib bitta-bitta o'chirib turib, dardimizni aytdik, kelamiz. Haqiqatan erkak kishining vijdonidan ana qilib gapirdik. Mana shunaqa Tursunxon aka, mana shunaqa bo'lgan. Bizni jabrlanuvchimiz, mana aka Gulnora Karimovani nikohdagi eri Rustam Madumarovni ko'p anaqalari bilan bizni shu buyurtma asosida ketganmiz. Mana bunaqa bo'lgan, bizani ishimiz mana bunaqa degandan keyin oxiri o'sha yerda prokuror o'rinbosari Yo'ldoshev Erkin To'rayevich chaqirdilarda, Erkin dedi, bularga qarab eshit dedi. Bularda ham dedi, nimadir chiqadiganga o'xshaydi dedi. Bular ham dedi, anularni anaqasidan bo'ldi, qiynalganlardan dedi. Shunda menga to'g'ri. Bizdan keyin kelamizni chaqirdik, akamni kelamizni, shu
podpolkovnik ekan. Yo'ldoshi Berkin To'rachi o'zlari ham ko'rayotgan bo'lsa mana tasdiqlaydilar. O'sha xalq qanaqada o'tirib birta stolda aytdik. Berkin To'rachi dedi, Erkin aka aytdilarki, Abdushkur dedi, men sizning ishingizni eshitganman dedi. O'sha paytda, ha, bilaman dedi. Nima bo'lganligini dedi. Endi dedi, yozdinglarmi dedi. Yozdik dedi, mana dedik. Dedi, men dedi, rezolyutsiya qo'yaman dedi. Buni dedi, men kim dedi, kerak bo'lsa dedi. Baxtiyor anaqa ixtiyor Abdullayevga dedi, o'zim ham davlat qilaman dedi. Buni dedi, qaytadan ko'riladigan darajaga olib chiqamiz dedi. Shu bilan ana kutdik, mana kutdik, oxiri shahar prokuraturasiga tushdi. Shahar prokuraturasi bizni chaqiryapti dedi. Hech qanaqa keltirilgan vajlarga dedi, biz protest kirita olmaymiz degan javob beryapti. O'shandan keyin bizning hafsalamiz pir bo'lishni boshladi. Keyin O'zbekiston anaqa Oliy Majlis Senati qoshidagi anaqaga ombudsmanga vakolati o'sha Muhammadiyev anaqaga Ulug'bekiga uchrashdim. Ular ham aytdiki, shu anaqa qilib borasiz dedi. Tepaga yozish kerak dedi. Keyin prezident anaqasiga yozdik. Oti nima? Virtual qabulxonasiga 5 marta deb yozdik. To'g'risi 5 marta yozdik, hammasi bildik o'zi. Keyin yana prokuraturaga yozsin. Hozir shu kungacha mana bo'lingan xatlarning hammasi mana mashi bo'yapti. Hammasi etapma, etapma etap o'tib kelyapmiz. Etapma etap o'tib. Hozir biz etapma etap o'tib kelganimiz shu hozir keyin sudga yozdik. Sudda bizanikini rad etdi. Keyin dehqon Bahodir akaning oldiga kirdik o'sha. Birinchi zam. U ham bizga kimdan ko'zimizga qarab turib tijjayib bo'ldi, hozir ko'rib chiqamiz degandek qildi-da, keyin xat keldi bir haftadan ichida, bir 10 kunmi, Muroymi. Rad qilgan qog'oz qildi. Unda ham rad qilgan qog'ozda ham dehqonib yozyapti xatini, hayratga soladi. Nimaga desiz, bizdan olib tashayapti 210 bilan 178 ni. Sizlar deydi, jinoyat sodir qilgansizlar, pora olish, boshqa yana valyutani yashirish, boshqa deb yozyapti. Va uni o'zi javobida unaqa bo'lishi kerak emas. Bu uni yo'q narsa, dasha bizan delani ko'rmagan. Ko'rmasdan. Ha, ko'rmasdan yozib futbolik qilyapti. Atpiska. Atpiska hamma joyda atpiska. Mana mashincha bir 100 qancha ham atpiska bor hamma joyda. Chiroyli. Demak, hozir sizlarning ishingizlar bo'yicha jiddiy bir yangilik bo'lgani yo'q. Yangilik bo'lgani yo'q. Xudo xolosa yaqinda mana 28-fevral, 27-28-fevral kuni akukalar biza Oliy sudda raisi Komilov Qozimjon Fozilovichning oldiga kirdik, xursand bo'ldik, bizani yaxshi iliq kutib oldilar. Aytdilar kunda bizani eshitdilar, yonimizda shu bo'lgan voqealarni gapirib berdik. Endi gapirishdan emas, o'sha oldimizdagilar doklad qildi shunaqa bo'lganligini. Komilov Fozilovjon Komilovich aytdilarki, xudo xolasa dedi, buni dedi, rayosatda ko'ramiz dedi. Rayosatda ishlar dedi, rayosatda ko'riladigan dedi, rayosatda ko'riladi, xudo xolasa dedi. Degandan keyin biz ko'nglimizga sal iliqlik kiritdik, xudo xolasa kutyapmiz, mana yaqin o'rtalarda mana shu javobini olishimiz kerak. Keyin buyog'ini shu qonun ustuvorligi yomasan boshqa shundan keyin ko'riladi. Shunga javoban vaqt ko'rsatadi degan maqsadda. Sizga 3 daqiqa prezident bilan ko'rish imkoniyati berilganda nima degan bo'lardingiz? Adolona sudni ko'rib chiqishini iltimos qilardim, boshqa hech qanaqa. Ishonasizmi sudda oqlanib ketishingizga? Ishonaman. Ishonaman. Ko'p prezidentimiz nutqlarini, har bitta nutqlarini men tinglayman, yig'layman, birarda ko'z yosh kelaman, men nohaq bo'lganlar, hozirgacha mana prokuror bo'lib, Sherobod tumanida tergovchi bo'lib voqe deb ishlayotgan ekan. Necha insonlarni yastig'ini quritayotgandir shu bola. Men xohlardimki jazosini bersin. Jazo talab qilardimki o'shalarga jazosini bersin. Lekin men ko'rgan anaqani mayli ularga tilamayman. U paytlar o'tib ketdi. Lahmachlarning qo'lida qiynoqlarga solinish boshqa. Shuning uchun iltimos qilardimki qonuniy ko'rib berishlarini talab qilardim. Yuzi nazoratlariga olishini iltimos qilardim. Muvat video faoliyatiga faqat muvaffaqiyat tilab qolamiz. Rahmat.